bitta o'g'lim bor edi bitta edi deya faryod <laughs> chekayotgan <laughs> <laughs> otaning <laughs> nolasi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarni larzaga soldi bitta edi o'g'lim bitta edi o'g'lim ma'lum bo'lishicha uning yolg'iz farzandi katta farg'ona kanaliga cho'kib ketgan bu holatga 9-10 kun bo'lgan video murojaatda mutasaddilardan yordam so'ralgan G'avvoslar jo'natilishini iltimos qilishgan biz farg'ona viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi bilan bog'langanimizda u yerda xodimlar xabar kelib tushganda ya'ni 9-10 kundan beri ish olib borishayotgani va hali bola topilmagani aytildi ulr bir soat bir soat yuryapti bittasi bir soat bir soatdan ham ortiq yuryapti eyhey hik haliginisi yechganda ko'rsangiz rangini ko'rsangiz xizmatchilarga qilyaptida rahmat sizlarga shu kunlarda tarqalgan video qachon assalomu alaykum aziz do'stlar aziz yurtdoshlar hovmasdan tomasdan yuribsizlarmi zavqiddinv ko'rganimdan bag'oyatda xursandman az do'stlar layk bosib pоддержка qilishlaringizni va kanalga obuna bo'lishlaringizni iltimos qilib qolaman sizlarni qo'llab quvvatlashlaringiz ostida albatta bir yurtga foydasi tegadigan bir yaxshi bloger bo'lib yetishsak albatta xursand bo'lamiz kun kelib sizga ham foydamiz tegib qolsa albatta bundan ham xursand bo'lamiz aziz do'stlar shuning uchun qo'llab quvvatlasalaringiz iltimos bugungi videomiz aziz do'stlar bu yana bir farg'ona kanalida yana bir yosh yigit bo'ldi um, aziz do'stlar bitta o'g'lim edi deya faryod chekayotgan otani ko'rib yuraklarimiz ezilib ketdi o'shaning uchun har bittalaringizdan iltimos mana shu otani yoki nimani duo qilib qo'yingizlar o'g'li topilsin iloji boricha ertaroq endi allohni arbi unga hech kim qarshi chiqaolmaydi marhamat aziz do'stlar ko'p gapirib o'tirmayman videoni tomosha qilamiz abdulaaziz

ko'ra olmasak buzuda boshqa qila olmasak bu sudraymiz bir metr joyni qayedan bilamiz qayerdaligini xudodan so'rayapmiz xudodan na qilamiz mutasaddilardan so'rayapmiz mana shu imkoni bor <laughs> odamlar agar shunga yordam qilishi orsa <laughs> ollohni roziligini olib qoladi shu bahonada vaqti keldi shu insonlarga ularni ham farzandi borku <laughs> axir <laughs> assalomu alaykum ziyo studia kanalini kuzatuvchilari bundan roppa rosa sakkiz kun oldin yigirma ikkinchi dekabr kuni beshlar chamasida mana shu turgan joyimizda mana shu turgan joyimiz farg'ona viloyati yozovon tumani buahi qishlog'ida man xuddi mana shu joydan o'n birinchi sinf o'quvchisihodisa tufayli mana shu kanalga tushib ketgan mana sakkiz kundan beri qidiruv ishlari davom etyapti sababi kanalni suvini sathi balandligi suv sadhi nihoyatda baland mchs xodimlari keldi mahalla ko'y hamma yoq chiqib hamma qaralashyapti faqat suv sathi baland mana shu kanalni suvni ozaytirishi şey. yoki shu bir kun ikki kunga quritib berishga sizlardan iltimos qilamiz yangi <laughs> uyangi Ано суғмаса экан. Вийнабу юқ. Агай, хабар. Амди баҳо. 13 та резинаси. Я малуқе сувайат тупсикка ўрнатган. Анисос. Хали.

e'tiborlaringiz uchun rahmat aziz do'stlar videoni bizni qo'llab quvvatlab kelayotgan har bir insonga aziz do'stlar yana bir bor aytib o'taman albatta bizni qo'llab quvvatlashlaringizni so'raymiz yurtga foydasi tegadigan yaxshi blogger bo'lib yetishishimiz uchun albatta sizni ko'magingiz kerak aziz do'stlar alloh sizdan rozi bo'lsin deymiz keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling hayron bo'lmang